Qadrli kelinim endi qo'shnilar tayyormisizlar? Eshik ochib qaragan, to'y qachon deb so'ragan, darvoza ochib qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Qabul anglar qo'shni jo'lar, mahalladoshlar, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Muborak bo'lsin. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Kelin muborak mahalladoshlar, shu mahallani eski kelinlar deydi bular. Qo'shni jonlar, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Biznesmen, jonkiyar, tilla qurish, yo'lda bo'lish, savdogar, opajonlarim, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. To'yga uyushtirgan biznesmen Shahmat, mana shu mahallani eng boy-baland opajonlarim, sizlarga salom. Jon qo'shnilar, yon qo'shnilar, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Endi xudo xolalarimiz bor. Xudo desa xudo deng, salomati sadadigan. Xudo desa xudo deng, salomatlari sadadek. Qabul anglang qudrajonlar, mehribonlar, oqibatli go'zalgina, qora qoshgina, qora ko'zgina, tillalarni bo'ynlariga taqib olgan xudojonlarimiz, azizamon xudo poshsha, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Sojidaxon xudo poshshamiz, qora qoshgina, ko'zlari charos, kulishlari ham chiroyli, yurishlari ham chiroyli. Sizga jahon gullarini to'plab qo'ygan, jamlagan Guljahon opajonimiz. Ko'zlari charos, yuzlari gilos, lablari gilos, tishlari did. Guljahon opajon, gullarni sarasi. Sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi, salom salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Qabul anglar azizlar, hammaga salom yor yor, kelin salom yor yor. Yigitlarni sardor, kelin poshsha xaridor yor, yigitlarni to'g'risi, kelin poshsha o'g'risi. Mana yigit, kuyov bola, sizga salom yor yor kelyapti. Kelin salom olqishlab beramiz. Sarvolar muborak bo'lsin. Tanlab saralab qizlarni ichidan tanlab olgan kelinlaringiz muborak bo'lsin. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul anglang kuyov bola, sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Hamisha bir-birlaringizga mehr bilan, muhabbat bilan butun umr yashash nasib etsin. Salom, salomatliklar payg'ambarimizga bo'lsin. Yurt boshimizdan hamisha haq tomonda bo'lsin. O'tganlarimizni rahmatlilardan, jannatlilardan tomonilarimizga qo'yib ketsin. Ulardan hidayatlardan bahramand bo'lsin. Qolgan jonlarimdan hammalarini tanlari sahat bo'lsin, umrlari uzun bo'lsin. Ukajonim yuzlardan o'tib shu bolalarimga duo berib qo'ysin. Hamma bolalarim qo'shgan bilan qo'shaqari baxtli saodatli bo'lib, kelajakda porloq bo'lsin. Qizlarim qoriya qizlar, olima qizlar bo'lsin. Ularım qori Qur'onni dars yigitlardan bo'lsin. Masjidlarga imom bo'lsin. Mana shu xonadonda hamisha tinchlik haq bo'lib, osoyishtalik bo'lsin. Kullardan olsam bir kenar, dünyada en mutluyum istemem. Yüreğimde kalmaydı armağan, razı kılsam yar anamı. Yüreğimde kalmaydı armağan, razı kılsam yar anamı. Anam, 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 çıraylı gülüm anam. Aşırı zamanı, alay sayıda canım, vazgeçer gözleri, sayıda yakın yerden, unutulma işte. O bana kızı ginden, yapır gibi şakla, ey dostları çeşmesi.
hesap şükürlerimiz olsun. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bir hesap salavatlarımız olsun. İlahim, bana Mevlid ayda turup biz güzel ayda. İlahim bu ikili yaş koşa qarsın. Umutları uzun, rızıkları ulug' bo'lsin. Ser farzand, ser davlat bo'lsin. İlahim Allah Teala ko'rganda ko'zlab quvonadigan solih farzandlar bilan quchoqlarini to'ldirsin. İlahim mana shu xonadonga hamisha yaxshi kunlarida, to'ylarida hammamizga kelishligimiz nasib qilsin. Mana bu xonadon egalari, hoji onam, To'lqinjon hoji, Barnoxon hoji, ukalarim hammalari, o'zimni jigarlarim, Javlonbek, Barnoxon, İlahim sağ bo'linglar hammalaring. Umrlaringni Alloh uzun qilsin, rizqlaringni butun qilsin. Boshlaring hamisha to'ydan chiqmay yursin. Nevara chevara to'ylarda ham mana shu xonadonga kelib, birga mehmon bo'lishligimizni Alloh nasib eylesin. Zeboxon hoji onam, Alloh taolo sizni umringizni uzun qilsin. Bizni eng katta kelin-opamiz hisoblanadi. Opajonim, ilohim sağ bo'ling, salomat yuring. Hamma bolalar, nevara, evaralar ham ko'rib duolar qilib yurishlikdan nasib eylesin. Allohim, o'zing hamisha borsan, bilsan, qudrating ulug'. O'zingga behesab hamda sanolarimiz, behesab shukrlarimiz bo'lsin. Allohumma solli ala sayyidil xalqi Muhammadin va alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin.